Assalamu alaykum bizning umad, tatlı, küçük dostlarımız. Hemmimiz sığınıp kütken baharını yetip geldi. Fasillerinin erkisi baharını tiximi güzelleştirdiğen bizning mo'minlarimiz, apilarimiz, hadlarimiz, küçük umak singillerimizning bahar bayrami mübarek bo'lsin. Bugün biz dostlar Allah bilen alem güzel ekanligiga yana bir qitim tinglab ve birga bo'lib boqaylik. Ana u vatan, ana u dostluk, ana u bereket, ana u tishchilik. Assalomu alaykum. Biz bilan birga bo'lgan ata-onalar, dostlarımız, kichik qarindoshlarimiz. Ana atlım, balalar kanaldan otluq sallam yo'layman. Bugungi bizning programmamizga kelayotgan 8 mart xonim qizlar bayrami bilan o'zlarining amligi bilan anlarga sovg'a yo'lmoqchi. Programmaga qatnashuvchi qizlar Azalina, Tahmina, Samira, Radmira. Bu qizlar o'z anlarini xo'shal qilib, bayramlik dasturxon yaymoqchi. Qani do'stlar, birga bo'laylik. Nazım ağine, bugün bizning neyimiz chaqirdim? Ağinlar 8 Mart anlar merimga gül yasaymiz dedik-ku. Mana bundaq gül o'xshash yasaymiz. O'g'ida yaxshi bo'ldi, unga nima kerak? Mana men aminlik tayyorlab qo'ydim. Ağinlar anlar meyrimizga o'z qo'limizdan gül yasab bergan qandaq yaxshi esak. Anlarimiz yazda beg'imizga gullarni o'starsa, qishda derizlarning oldida gullarni o'stirdi. Assalomu alaykum do'stlar. Mening do'stlarim Samina, Tahmina, Radmila. Kelayotgan 8 mart xonim qizlar bayramiga anlarimizni xushal qilaylik deb dasturxonni chiroyli o'zimiz ratlaylik deb kelishdik. Hammamizning uyimizda anlarimizni xushal qilib dasturxonni yayaylik. Durust deysiz do'stim. Qiz bolaning qo'lidan hamma narsa kelish kerak. Biz o'zimizning amgigi bilan anlarimizni tabriklab xushal qilaylik. Hürmetlik anlarning İlya Bulut Baxtiyan nomidagi ve nomer 5 Odra maktabining ustozlari bilan omaq singillarimizni kelayotgan 8 mart bahar bayrami bilan tabriklaymiz. Adala, men sheditaychu. Ana mena amadim xushar eges qanadim. Ana bilan buyukdir. Mening qadim qamadim. U vaqtda men bu she'ritay. Ana inson farzandining bahori, dilga aram berar mehr sabasi. Anlarning kulkusidir jaranglab, ko'kka yetar navo bo'lib sadasi.